Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Bugungi eshittirishimizni xayriya muhtojlarga yetib bormoqdami degan savol ustiga qurdik. Jasorat medali bilan mukofotlangan sirdaryolik Esmurod Qoratoyev xasta bo'lgani bois oddiy dori-darmonga ham muhtoj qolayotgani bois bizga murojaat qildi. O'zbekiston davlat rahbarining rafiqasi va ikkala qiziga oid uchta tashkilot yil bo'yi bir qancha xayriya tadbirlari o'tkazadigan O'zbekistondagi bu holat bizni o'ylantirgani bois bu mavzuni qurultoy kun tartibiga olib chiqdik. To'kin sochin iftorlar o'tayotgan, zakot va fitrlar berilayotgan manzara fonida, O'zbekistondagi manzara fonida jasorat medali sovrindorining nochor ahvolga tushishini qanday mantiq bilan asoslash mumkin? Chunki iftorlarni to'qlar yeyapti. Mana bu zakot fitrlarni qayerga ketayotgani ham shaffof emas. O'zbekistonda xayriya tadbirlari ko'pincha majburan bo'lib qolmoqda. Mana shu masalani muhokama qilsak, demak, eshittirishimizda mana Abdulla aka Abdurazoqov pedagog olim ishtirok qilmoqda Norvegiyadan. Shu bilan birga O'zbekiston xalq harakati rahbarlaridan biri vrach Namoz aka Normomin biz bilan aloqada. Namoz aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana shu Ramazon oyida mana xayriya haqida gaplashsak ma'qul degan ma'noda sizga telefon qildik. Endi shu bilan birga shu kunlarda o'zbek mehnat muhojirlari juda mana shu shafqatga, xayriyaga muhtoj bo'lib qolgani kuzatilyapti. Chunki ular Rossiyadan quvib chiqarilyapti, chodirlarga olib borilib deportatsiya qilish arafasida turibdi. Rossiyadan O'zbekistonga kelayotgani aytilmoqda. O'shaning uchun ham Rossiyadagi mehnat mardikorlariga xayriya lozim bo'ladigan bo'lsa, ularga yetib boryaptimi shu xayriya degan ma'noda ulardan bir vakil taklif qildik. Abdusamad aka Rahmonov, sotsiolog, tadqiqotchi. Abdusamad aka, assalomu alaykum. Bizni eshityapsizmi? Assalomu alaykum, eshityapman. Ha, yaxshimi, sog'lig'ingiz yaxshimi? Hozir Bahrom Hamrayev bilan bog'lanishga urinamiz eshittirish davomida. Endi eshittirishimizning asosiy mavzusi jasorat medali bilan mukofotlangan sirdaryolik Esmurod Qoratoyev xasta bo'lgani bois dori darmonga muhtoj qolmoqda. Umuman muhtojlar ko'p, ularga xayriya yetib bormayapti. Buni asosiy sababi nimada? Chunki O'zbekistonda xayriya tadbirlarini oz deya olmaymiz. Abdulla aka, siz boshlab bersangiz. To'g'ri, O'zbekistonda xayriya tadbirlari oz emas, ko'p bo'lyapti. Lekin niyat xolisligida juda menimcha nuqson bor. Xayriyada niyat nihoyatda xolis bo'lish kerak. Imkon qadar o'ng qo'ling berganini chap qo'ling bilmasligan ma'qul. Lekin ba'zi holatlarda boshqalarga ibrat bo'lish uchun namuna sifatida ham bu o'zini oshkor etilgan holda berish mumkin deb o'ylayman men. Lekin ana shu tegida boshqa bir manfaatlar yotmasligi kerak. Ana bu shunday xayriya degan bir nozik masalani deb putur yetkazadi. Ana shu bitta xayriya qilib uni o'shandan daromad oladigan, men xayriya qilyapman, men xayriya qiladigan jamiyatman, mana shunga shuncha pul o'tkazishga majbursan deb odamlarni majburlab, shundan xayriyadan orttirib o'zi million millionlarga uylar olib, million millionlarni boshqalarga, boshqa yaxshi yomon bo'lmagan ishlarga, bo'lgan ishlarga sarflash, endi bu xayriya qiladigan odamning ishi emas bu. Bu o'ta ham gunoh, ham bu butun haligi islomga ham zid bo'lgan bir narsadir. O'zbekistonda ana shu jihatlari ko'proq kuzatiladi. Boshqalarni majbur qiladi, boshqalarni hisobiga o'zi boylik ortiradi. O'shandan bir qisminigina berib qo'yadi. O'sha bir qismini o'zi shu qadar ko'p xayriya pul yig'adiki, undan 10 dan bir qismini agar o'sha xayriyaga berib, undan 9 qismini o'marishga harakat qiladigan olg'irlar bugun juda ma'lum otning qashqasidagi ma'lum bo'lib qoldi. Abdulla aka Abdurazoq fikrlari edi. Endi Abdusamad Rahmonov, sizdan so'rasak, xayriya madaniyati shakllantirilishi uchun nima qilish kerak? Chunki bilasiz, juda ko'p jamg'armalar bor Rossiyada. Lekin o'zbeklarni bir jamg'armalari yo'q-ku. Mana shu xayriyalarni bir joyga fokuslab yig'ib va kerak paytda muhtojlarga beradigan bir sistema, bir xayriya tizimlari bormi, Abdusamad? Juda to'g'ri gapirildi. Xayriya madaniyatini shakllantirish degan taklifiz. Chunki xayriya madaniyati shakllanmasa, bu xayriya tadbirlarini o'tkazish qiyin bo'lib qoladi. To'g'ri, hozirgi suhbatboshimiz Abdulla aka aytganlaridek, xayriya qilish uchun manfaat bo'lmasa kerak. Lekin shu bilan birgalikda jamiyatda xayriya qiluvchi homiylarga nisbatan e'tibor, hurmat bo'lishi kerak. Bu, masalan, g'arb misolidan oladigan bir xayriya qiluvchi tashkilotlar, firmalar yoki shaxslarga katta e'tibor beriladi ommaviy axborot vositalari tomonidan. Bu, nima deydi, xayriya shu madaniyatini shakllantirish uchun juda bir
zarur omil bo'lsa kerak, rag'batlantiruvchi. Soliqdan ozod qilish masalalari bor, masalan, Rossiyada, Amerikada ham, G'arbda soliqdan ozod qilinadi, ya'ni xayriya bergan tashkilot. Xuddi shunday, shuni gapirmoqchi edim, rag'batlantirish deganda soliqdan ozod qilinadi va keng imkoniyatlar beriladi, hurmat e'tibori ko'tariladi, ommaviy axborot vositalari bu haqida gapirishadi. Bu albatta kerakli narsalar deb o'ylayman, garchi xayriyani yashirin qilish dinimizda bu yaxshiroq deb hisoblansa ham. Keyin aytmoqchi bo'lganim, bizni o'zi dinimizda xayr-ehsonga juda katta e'tibor beriladi, targ'ib qilinadi, shunchalik ko'p targ'ib qilinadiki bu narsa hayotni mazmunidan biri ham deb tushunsa bo'ladi. Rossiyada xayriya tashkilotlari bor. Xayriya tashkilotlari mehnat muhojirlarga bepul yordam ko'rsatuvchi tashkilotlar bor. Lekin ularni albatta imkoniyatlari cheklangan. Siz hozir bugun mavzuni bugun mehnat muhojirlari ahvolida haqida juda yaxshi gapirdingiz. Mana shu deportatsiya qilinib, mehnat haqlari berilmay, prokuratura va boshqa tizimlarga murojaat qilib, o'z haqqini undirib olmayotgan mehnat muhojirlarining muammolari juda ko'p. Qaniydi shunda xayriya tadbirlari orqali yoki advokatlarga pulini to'lab, mana shunaqa yordam berish imkoniyatlari bo'lganda juda ham bir yaxshi ish bo'lardi. Rahmat Abdusami. Targ'ib qilish kerak deb o'ylayman. Abdusami, rahmat, biz bilan qoling. Endi hozir biz bilan aloqada Istanbuldan Namoz aka Normomin janoblari. Namoz aka, sizni eshitsak endi. Mana fikrlarni eshitdingiz har xil va umumiyatla O'zbekistonda iftor dasturxonlar juda to'kin-sochin ekanligi aytilyapti. Haddan tashqari va o'shani borib to'qlar yeyapti, ro'zamaslar yeyapti va bu holatda ham o'sha berilayotgan ehson o'zini egasiga bormayapti degan fikrlar aytilyapti. Shu ma'noda sizning fikrlaringiz qanday? Qanday bo'lsa bir madaniyatli xayriya, sadaqachilik, o'sha sponsorlik yo'llariga o'tamiz. Buni bir fikrlaringiz bormi sizda? Yana bir marta assalomu alaykum, studiyadagi do'stlar va eshituvchilar, radio eshituvchilarining hammasini Ramazon muborak va Ramazon bayrami yaqinlashyapti, muborak bo'lsin deb so'zimga boshlamoqchiman. Xayriya degani yaxshilik, endi arab tilidan olingan bo'lsa, yaxshilik qilish degan ma'nosida. Boshqa bir so'z bilan ham ifodalangan, Qur'oni Karimda infoq qilish, ya'ni yordam berish ma'nosida. Siz aytayapsizki, mana bu bir madaniy darajada qanday bo'ladi? Ya O'zbekistonda hozir shunday ahvol ekan, men hozir darov qaradim, Mehr nuri tashkiloti bor, bu mashhur tashkilot. Bunga hamma o'sha Gulnora Karimovaning hamma huquqlar berilgan, keragidan ortiq. Ayni paytda bizga kelgan Mehr nuri bor, sen yolg'iz emassan bor, fond forum bor. Ular hammasi odamlardan xayriya, xayriya deb odamlarning joniga ham tegib ketishdi, lekin oxir-oqibatda mana jasorat medalini olgan Ispurod Qoratoyev pampersga pul ololmayapti, topolmayapti, endi to'g'risini aytsak. To'g'ri, chunki bu o'sha maxsus maqsadda qilingan bu tashkilot, ya'ni Gulnora Karimovaning, ya'ni men siz misol sarqasida ayting dedingiz, madaniy, masalan men Amerikadagi va Turkiyadagini aytmoqchiman. Amerikada borib ko'rganimda shunday xayriya tashkilotlari, bular ko'proq xristian diniga bog'liq tashkilotlarning, demak, bular yordamsevarlik yoki bo'lmasa o'sha har xil toifadagi kambag'allarga, men juda hayron qolganman. Hatto tashqaridan bo'lgan muhojirlarga ham davlat tashkilotlari emas, masalan Norvegiyada davlat tashkilotlari yordam beradi, ammo Amerikada davlat tashkilotlari emas, davlat tashkilotlari emas, xristianlarning, demak, xayriya jamg'armalari yordam berar ekan bularni o'qishiga, ish topishiga va hokazo. Turkiyaga keladigan bo'lsak, Turkiya musulmon davlat. Hozir mana Ramazon juda katta, demak, bu yerda jamoatchilikka asoslangan, ya'ni bu davlatga hech qanday aloqasi yo'q. Musulmonlarning o'zlari qurgan jamiyatlar, turli vaqflar, bular ham o'sha o'zlari, har bir o'zlarining mahallasidagi muhtojlarni topishib, boya aytib o'tildi, o'sha o'ng qo'li berganini chap qo'li bilmasin ma'nosida hech kimga aytmasdan o'sha kechqurunlari paketlarga solinib, kerakli yordam kiyim kechakmi, oziq-ovqatmi yoki bo'lmasa Turkiyada belediyalar deymiz, bizdagi bu tuman hokimliklariga to'g'ri keladi, ular iftor chodirlari tashkil qilgan. Iftor chodirlari, bular juda katta, 200 ming kishigacha sig'adigan katta-katta chodirlar bular. Bularga, demak, bepul holda ehtiyoji bo'lganlar, demak, o'zlari kelib ovqatlanib ketishadi. Ya'ni bu yerda jamiyatning o'ziga o'zi yordam berishi yo'lga qo'yilgan, deylik, Turkiyada misolni aytadigan bo'lsak. Shu narsa aynan bizda O'zbekistonda erkinliklar bo'lmaganligi uchun, ko'rsatma uchun, riyo uchun, mana bu riyo uchun deyiladi,
bu özünü məşhur qılış üçün bayağı aytgan təşkilatlarımız Mehr Nur və Fakaza bir reklama üçün qılınadı. Yəni cəmiyyət özünü özü başqarışqa ham, özünü özü təminləşqa ham, özünü özü xeyriyə nöqtəsində, sadəqə yoxsa yardımlaş nöqtəsində ham yolu açılgan emas. Bu yerdəki muammolar şundan ibarət Özbekistandakı. Yoxsa olmasa xalqımız xeyri sevər emas, yoxsa xalqımız bir-birə yardım verişni sevmeydigan manasında emas. Agar yol açılsa o'zbeklarim bizam hammamiz mana shu yerda o'tirganlar qatori men ko'pchilik shunday deb o'ylayman eshitayotganlar biz qishloqda o'sganmiz hech kim qishloqda egasiz qolgan emas kambag'al bo'lsa qo'shnilari qaragan yaqinlari qaragan deylik bir ehtiyoji bo'ladigan bo'lsa o'sha yerdagi odamlar doim yordam berishgan yo'q tashlab qo'ygan emas ya'ni xayriya odati xayriya madaniyati xayriya bir tartibi bor ya'ni tuzumi bor nizomi bor bizda deb o'ylaysan bor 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 ya'ni xalqning o'zining Yani doktor dediğiniz doktor tilida aytsa geni de var bu geni de yani özünün halkın urf odati da var. Lekin bugün mana tadbirkorlar bilan gaplashsak O'zbekistondagi xayriya degan sözden eshitsa labiga uchib toshadigan bo'lgan da. Çünkü onu bu bechorani majbur qilyaptiki o'sha Gulnoraning yoki bo'lmasa o'sha amalparastlarning riyokorlik bilan amalga oshiradigan xayriya ishlariga ularni majburlab demak ulardan pul olib go'ya ehtiyoj sohibiga go'ya o'sha uylanmak istaganu nikoh qilishga puli bo'lmagan va hokazo bularga hammasi soxtakorlik riyokorlik bilan buning uchun jamiyatning va shaxslarning yo'li ochilsa ya'ni katta islohotlar kerak bu yerda men faqat buni muxolif nuqtai nazardan aytayotganim yo'q normali o'zi shunaqa hech qurmasa mana bu ijtimoiy faoliyatlarga bir yo'l ochilishi kerakki insonlar bir biriga kerak paytda qo'ltig'iga kirsin yordam bersin yoki o'zining o'sha genida bo'lgan urf odatda bo'lgan narsalarni ko'rsata olsin shuni ko'rsatishning imkoni yo'q men buni jonli sifatida aytyapman turkiyada shuning imkoni bor davlatning hech qanday vaqt bilan yoki yordamsevar jamiyat bilan ishi yo'q qonunga yarasa shuni qilsa demak o'g'irlamasdan halol mehnati bilan topsa odamlar o'zi o'zlari olib kelib beryapti birov chaqirib ham yurgani yo'q uni olib kelinglar deb shunaqa darajada madaniyat shunaqa darajada axloq odamlar kelib hech kimga ko'rsatmasdan o'zi berib ketyapti shu joylarga va o'sha tashkilotlar ham o'sha Alloh rizosi uchun shunday olib borib tarqatyapti ya'ni buni normali ya'ni siz aytayotgan madaniy shakli deymiz afsuski bu shakl O'zbekistonda bugun aytish qiyin bor deb rahmat namozor mo'min fikrlari edi endi hozir biz bilan mana Moskvadan memorial faoli Bahrom aka Hamrayev ulandi Bahrom aka boya efirdan oldin suhbatlashganimizda kuniga 20 ta tobutga tiyapti o'sha tobutlarni pullari xayriya hisobidan yig'ilyapti deb aytgandingiz shu gapga aniqlik kiritsangiz endi Bahrom aka realni faqat rossiyani oladigan bo'lsak o'zbek tojikka nisbatan juda ko'pchilik biladi qanaqa munosabat ahvol yomon lekin o'sha ahvolni tuzatish uchun mana Abdusama aytdi siz eshitmadingiz Abdusama aytdiki o'sha xayriya madaniyatini kuchaytirib bir jamg'arma tuzilsa va kerak bo'lsa o'shalarga yordam beradigan advokatlarga o'shandan pul chiqsa yordam bo'lsa degan gapni aytdi shunga bir intilish bormi mavjudmi shunaqa bitta jamg'arma bormi xayriya jamg'armasi o'zbeklar uchun yo'q man bunga boshqacha yondashaman rossiya birinchidan musulmonlarni bir dushmani avval shunaqa deb aytish kerak konkretni buni hamma bilishi kerak rossiya musulmonlarni birlashib bir joyda yig'ilishini istamaydigan davlat albatta imkoni boricha qilish kerak Abdusamad aytgan yo namozlar men aytganday harakatlarni qilaverish kerak qilmanglar desa ham baribir bu xalq qilaveradi qanday qilinyapti qanaqa pul yig'ilyapti o'sha ehtiyojlar ehtiyojmandlar uchun shuni gapirib bering mengada aniq shaharma shahar yaqin shaharlarda rayonma rayon oblastma oblast bir gruppalar neofitsialni deydi ya'ni tuzilgan bir biriga yordam beradi bir agar mabodo o'lib qoladi juda ko'p o'lyapti oxirgi paytlarda musulmonlarni o'zbekiston tojikistondan kunida 27 talab rossiyadan o'liklar ketgan yosh yigitlar 92, 86, 84, 87 yilni bolalari yosh bolalar o'liklari ketyapti shularni kim qilyapti o'zbekiston davlati qilyaptimi yoki biron boshqa bir tashkilot yo'q birontasi aytsin kim qilyapti o'shalarni kim o'sha yuboryapti tobutlarni sarf xarajat kimni bo'yniga tushyapti ko'ngli oq toza rossiyani qora turpoqlariga ishlab mehnat qilib 2 so'm, 2 so'm, 3 so'm topayotgan o'zbek tojik qilyapti buni boshqa hech kim qilmaydi o'zbekiston hukumatini
kasolsoni yana elchixonasiga borsa qandaydir bir qog'ozlar olish uchun pul to'laydi. Bechoralar bular o'lib ketgan, endi buni bir ham shaharlari bor, ham yurtlari bor, ham dindoshlari bor, shular qilyapti. Boshqa hech kim qilayotgan yo'q. Endi bitta savol bermoqchi edim. Nima, Bahrom aka, boya ham gaplashuvdik bu narsani siz bilan. Demak, o'sha odamlarni o'ligiga pul berishayotgan ekan. O'zbeklarni o'libdi, tobutiga pul beraylik, o'lik qolib ketmasin deb. Lekin kasal bo'lsa, bir muhtoj bo'lib qolsa, advokatga muhtoj bo'lsa, ko'pchilik bermaydi degan gap bor. Bunga nima deysiz? Nimaga shunaqa? Shunaqa bir farqli yondashuv bor-da. Bu xalqni o'rgatish kerak. Bu xalqni qon qonimga singib ketgan. Bir o'lib ko'chaga qolsa harom. Bu og'izdagi o'zi non yemasan, 2 so'm cho'ntagida bo'lsa, 2 so'mga non olmasa, o'shani olib borib beradigan odamlar u endi o'lik. Bu juda og'ir masala bu. Buni odamlar o'zi qaltirab oyog'ida yurayotgan kasal bo'lsa pulini olib borib beradi bu odamlar. Chunki bu qon qonidan musulmonni qon qoniga singib ketgan o'likni musulmonni kumish farz. Endi tirikka yordam masalasi haqida, o'sha tirik o'sha o'zbek muhojirlarga yordam, ehtiyojmandlarga yordam masalasi. Ana endi bu gapingizga, bu savolingiz juda to'g'ri. Lekin bu yerda hozir tirik musulmonlarga o'lib ketgan musulmon endi o'ldi, muammosi bo'lmaydi endi. Tamom, muammosini faqat Xudo bilan bo'ladi, Alloh subhanahu taolo bilan bo'ladi. Lekin bu yerda nima uchun chiqmayapti? Chiqyapti musulmonlar bor o'sha qamalayotgan o'sha dini uchun yoki o'sha o'zini dinida o'zini bir muayyan pozitsiyasida yurgan musulmon birodarlarga bir-biriga odamlar yordam beryapti. Kim aytdi yordam bermayapti deb? Bu noto'g'ri bu. Yordam berilyapti, imkon boricha yordam berilyapti. Endi yana qaytaraman, Abdulajonga yoqadimi, yoqmaydimi bilmayman, lekin bu yerda o'zbeklarni biz o'zi asli shunday bo'lish kerak. Ikkini bo'lish kerak. Birisi islom dinini tarbiyasi bilan yurgan o'zbeklar bor, birisi islom Karimovni tarbiyasini olgan o'zbeklar bor. Pivo ichib, aroq ichib o'g'irlik qilib yuradiganlar. Ularga yordam berishga kuchimiz hozir yetmaydi. Biz o'sha islom dini bilan o'zini dini, o'zini xalqi, o'zini onasi, vatani, o'sha inson uchun bir muayyan bir o'zini pozitsiyasi bor. Ya'ni ravshan, ya'ni to'g'ri bir pozitsiyasi bor. O'sha musulmonlarga o'shalar bilan ish qilamiz. O'shalar bilan ko'proq. Ha, bir tizim bormi shunday bir tizim, jamg'arma mavjudmi? Bahrom aka? Bor. Ha, bor. Bor albatta. Bahrom aka, mana Abdusami Rahmonovdan ham eshitsak, Abdusami, sizga bitta savolim bor mana. Bahrombek, Rossiya fuqarosi, siz ham Rossiya fuqarosisiz. Agar Rossiyada jasorat medali bilan mukofotlangan bir fuqaro Pampersga puli yo'qligini aytib matbuotga chiqsa, qanaqa reaksiya bo'lgan bo'lardi Rossiya jamoatchiligida? Abdusami. Albatta, agar shunaqa bir murojaat bo'lib, bu narsa, ya'ni davlat ommaviy axborot vositalarida ko'pchilikka yetib borganda, albatta, kim reaksiya bo'lardi? Birinchidan, nega e'tiborsiz qoldi? Nega bu odamga nisbatan yordam ko'rsatilmayapti deb nima deydi? Bu ommaning bir g'azabiga bir uchragan bo'lardi deb o'ylayman, chunki bu yerda har holda bu fikrlar almashuvi bor. Odamlarni fikrini eshitish bor. Ommaviy axborot vositalari internetdan tashqari, agar davlat ommaviy axborot vositalari bu narsani ko'rsatsa, hukumat tomonidan ham reaksiya bor. Menimcha bu juda bir katta bir shov-shuv sabab bo'lgan bo'ladi. Lekin darhaqiqat bu ayanchli holat o'sha xayriya tizimlarini yo'qligi, masalan O'zbekistonda, albatta bu odamni juda tashvishga soladi. O'zbekistonda bor, tizimlar bor, nima? Abdusami, bor, faqat bu ehtiyojmandga yetmayapti, yetkazib bormayapti-da. Ha, ya'ni erkin nodavlat tashkilotlari bo'lishi kerak-da xayriya. Masalan, bizda vaqf institutlari bo'lgani oldin. Mana shu vaqf institutlariga o'xshagan masjid oldida bittagina xona bo'lsa ham, qancha kiyim-kechak va oziq-ovqatlarni keltirib beradigan odamlar bo'ladi. Shu narsani O'zbekistonda jamiyatni o'zini kuchidan foydalanish zarur. Jamiyatni xayriya tashkilotlariga jalb etish zarur deb o'ylayman. Rossiyada ham bu tizimlar bemalol ishlashi kerak. Darhaqiqat aytdilarki, mana ishlarga bu davlat bu firmalarni, bu tashkilotlarni ishlariga davlat umuman aralashmaydi. Umuman aralashmasin, chunki bu ijtimoiy muammolarni yechuvchi tashkilotlar bo'ladi. O'z xalqini, o'zini ichidan chiqqan quvvat, o'zini ichidan chiqqan moddiy va lekin rag'batlantirilsin degan gapni siz aytdingiz boya va namunalarini aytdingiz, mana soliqdan ozod qilish,
ularni bir ijobiy qiyofasi yaratilishi, matbuotda imij yaratilishi kerak, yordam berilishi kerak, bu narsaga e'tibor berilishi kerak. Mana Rossiyada bu narsaga e'tibor berilgan, mana shu jamiyatda mavjud kuchlarni xayr-saxovat ishlariga jalb qilish haqida 1-2 yildan beri ko'p gaplarni eshityapmiz mana ommaviy axborot vositalarida. Bu narsadan foydalanish kerak, bu narsani targ'ib qilish kerak. Shusiz bo'lmaydi, chunki bu bir mashhur shoir aytgandek, xo'rozning mardligi mardlik deb bo'lmas, saxovati tovug'u jo'jalarga bas degan. Ya'ni insonda bir saxovat bo'lishi kerak, salgina otgandan keyin o'zida xayr ehsonga bir e'tibor bo'lishi kerak, atrofdagi odamlarni qiyinchilik ahvoliga e'tiborli bo'lib yordam berish kerak deb o'ylayman. Endi mana Rossiyada ma'naviy pozitsiya, asli o'zbek bo'lgan kamida 2-3 ta milliarder bor. Bittasi Alisher Usmonov, yana bittasi Iskandar Mahmudovmi? Bular masalan, ulardan masalan Alisher Usmonov eng ko'p xayr qilgan tadbirkor deb topildi. Ularning xayri shu o'zbeklarga yetib boryaptimi? Oddiy o'zbek, muhtoj o'zbeklarga juda yetib boradi. Ulargacha murojaat qilish kerak bo'ladi-da, o'sha yergacha yetib borib, e'tiborini tortish kerak bo'ladi. Mana shu bir nechta misollardan xabarim bor, yordam berilgani haqida. Alisher Usmonov tomonidan ham, Iskandar Mahmudov tomonidan ham xayriya ishlariga ishtirok etishlari, masjidlar obodonlantirish ishlariga e'tibor berishlari haqida eshitganman. Eshitganim bor. Lekin bu uchun qanaqadir baribir yana aytayapman, o'sha nima deydi, tizim bo'lishi kerak. Masalan, mehnat muhojirlarini himoya qiluvchi tashkilotlar bo'lmasa, prokuratura ularni gapini ham eshitmaydi, arizalarni ham qabul qilmaydi. Mana shu tashkilotlar yetkazsagina qadaqadir reaksiya bo'ladi, garchi bu xorij fuqarosi bo'lsa ham. Gap shu haqida ketyapti. Abdusami, eng muhtoj holatlar haqida gapirib bersangiz, ya'ni kasal bo'lgan holatimi muhojirni, yoki deportatsiya bo'lgan holatimi, yoki militsiya bilan qanaqadir nohaqlik qurboni bo'lgan, qanaqa holatda ularga favqulodda yordamlar kerak bo'ladi muhojirlarga? Hozir favqulodda yordam kerak bo'lgan odamlar toifasi, masalan, Moskvada mana shu oxiri bo'lmay, bu o'zbekning eng oxirgi nima deydi, harakati deb o'ylayman, bir shukurlik holatda tushib nima qilishni bilmay, o'sha norozilik namoyishiga chiqishgani, borib o'zlarini haqlarini talab qilib 200 tacha mana shu nima deydi, dvorniklar, supuruvchilar borib o'z tashkilotlari oldida namoyish, norozilik namoyishi qilgani, mana shular eng muhtoj odamlar deb o'ylayman. Chunki bular o'z mehnatiga tayanib, o'z kuchi bilan ishlab yurgan va haqqini ololmayotgan odamlar. Ular o'sha kriminalga kirib ketmayapti shu ish bilan, sabr qilishyapti, qayerlardandir qarz olib bir birlariga yordam qilishyapti. Bu bir nima deydi, bir mani ko'zimda bu qahramonlar. Shunday bir holatda ham sabr qilib harakat qilayotgan odamlarga diqqat e'tiborni qaratish kerak, yordam berish kerak. Juda ham xursand bo'ldim, 1-2 ta odamlar mana shu ozodlikda shaharda yozishibdi, meni oldimga kelishdi, 15 ming-20 minglik ishlar topib berishga loqman deb. Mana shunday bir ommaviy axborot vositalarini xizmati shunda katta bo'ladi. Sizlarga e'tibor tortsangizlar, endi bizni tashkilotlarimiz ochilsa, mana shu xayriya tashkilotlari, bu yanada bir imkonliroq bo'ladi e'tiborni tortish. Manimcha shu harakat shu yo'nalishda bo'lishi kerak deb o'ylayman. Eng muhtoj odamlar nihoyatda ko'p. Mehnat dogovorlari, mehnat shartnomalari amal qilinmay, pullari to'lanmay deportatsiya qilib yuborayotgan holatlar ko'p. Qutulishni yo'li bu, deportatsiya qiladi, shu bilan odam ish haqini ham ololmaydi, qaytib Rossiyaga ham kelolmaydi. Bu mana shunaqa muammolar bor. Rahmat, Abdusam Rahmonov fikrlaringiz, rossiyalik sotsiolog tadqiqotchi, rahmat sizga. Endi yana Namoz Normun bilan bog'lasak, Namoz aka, bilasiz, yaqinda O'zbekiston prezidenti Toshkentdagi tilamchilarni yig'ishtirib oldi, gadoylarni, tilamchilarni. Aytdiki, bizga xalqimizga xosmas, tilamchi yo'q bizda deb aytdi. Bu nima, uyalishmi? Va tilamchini o'sha xayriyaga muhtojdan farqi nima? Shu haqda fikrlaringiz bormi? Qisqa boyagi yuqoridagi gapni qisqa aytmoqchi edim. Bu tashqarida, xorijda vafot etayotganlarga turkiyalik birodarlar misoli Norvegiyada har bir o'zlarining jamoatchilik tashkiloti shunga fond qilgan. Ya'ni bu o'zbeklar uchun ham kelajakda inshaalloh hamda yuriladigan bo'lsa foydali bo'ladi deb o'ylayman. Deylik 1000-2000 kishi deylik bir jamoatga a'zo bo'lsa, diniy yoki bo'lmasa jamoatchilik tashkiloti, o'shalar janoza fondi deb alohida bir fond ajratib qo'yadi. Har bir a'zo 300 krondan, Norveg kroni bu 50 dollardan yillik, demak berib boradi bu oilasi o'zi uchun. To'satdan deylik bir kishi vafot etsa, o'sha fonddan olinib Turkiyaga yuboriladi, ya'ni bu vafot etgan kishining o'sha
dafn qilish uchun. Albatta islomga ko'ra endi qayerda vafot etsa o'sha yerda ham dafn qilsa bo'laveradi, lekin turk birodarlarimizning an'anasi o'zining mamlakatida. Endi ikkinchi bir misol, bu Turkiyadagi hozir 50 ming 60 ming deyilyapti. Butun Turkistondan kelganlar, O'rta Osiyodan kelganlar, Rossiyadagi kabi ahvol, bularning ahvoli hech bir ijtimoiy, demak, bular himoya olmagan. Bularga iqomat deymiz, propiska, ya'ni o'rus tilida aytganda bularga berilmaydi va juda qiyin ahvolda edi. Ammo alhamdulillah hozir yangi bir jamiyat qildik, Turkistonliklar xalqaro yordamlashish jamiyati va bu yerda hozir mingga yaqin murojaat bo'ldi. Bularning doktoriga qarash, och qolganlarning o'sha beledeylardan, rayonlardan o'sha yordamini olib berish, moddiy yordamini olib berish. Ikki kishi meni o'zim guvoh bo'ldim. Bittasi rakdan yoshligi vafot etdi. Kechagina bir yigit, Alloh rahmat qilsin, to'satdan infarktdan shekilli vafot etdi. Men bora olmadim. Bularning janoza ishlari hammasi demak o'zimizning zimmamizga qolgan. Bu yerda o'sha o'zbekchiligimizni, musulmonligimizni o'rtaga qo'yib, xorijda yurgan birodarlar bir-biriga yordam berish kerak. Endi O'zbekiston yordam beryaptimi? Ya'ni bormi yordamchilik? Bormi? Odamlarda xayr ehson qo'llari ochiqmi o'zbeklarni? Beryapmiz. Ya'ni biz endi tashkilot orqali qilyapmiz, yangi jamiyat. Yo, oddiy odamlar o'sha 50-60 ming deyapsiz. Masalan, bir-biridan bersa to'ydiradi, bir mushtdan ursa o'ldiradi degan maqol bor. Ya'ni bir yordamchilik bormi? Ozgina bo'lsa ham bor, a? Tashkiliy ishlar bo'lgandan keyin boshladi. Ya'ni bu targ'ibot boshlaganimizdan keyin, shunga ehtiyoji bor degandan keyin 100 kishilik deylik guruhlar holida bir necha joyda shu insonlar tashkillashtirildi va u yerga vakillar qo'yildi. Shular biror muammo bo'lganda darrov ya o'zlari hal qilsa aytishadi, bo'lmasa bizga markazga aytishadi. Biz qo'limizdan kelganicha, demak, bu yerda o'sha mutasaddi vakillar bo'lganlar harakat qilyapmiz. Hozir Turkiyada yo'lga qo'yishga harakat qilyapmiz. Men boshqa joydagi birodarlarga ham ozodlikni hamma eshitadi, Amerikada ham, Yevropada ham. Ular ham mana shunday tashabbusni o'z qo'llariga olish kerak deb o'ylayman endi. O'zbekistonda bu tilamchilar bormi, yo'qmi? Tilamchilar har zaman, har doim bo'lgan. Bu endi Karimovning o'sha nima deymiz? Buni o'ylamay aytganligi, bu hamma haqida aytildi, ya'ni zotan O'zbekistonda hozir bu xayriyani o'sha tilamchiga berilgan sadaqadan farqi nima? Ya'ni xayriya so'rash ehtiyojmand odam, masalan, o'sha yo'lda so'rash shu, ya'ni xayr, bu ham bir sadaqa, xayriyaning bir shakli, ya'ni Qur'onda sayilun deb aytilgan bular so'rovchilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu Alloh rizosi uchun deb so'ragandi, hech qaytarmanglar, bir bitta xurmo bo'lsa ham ber deganda o'sha onamizga endi. Shuning uchun bular doim bo'lgan demoqchiman, bu sayilun toifasi tilamchilar hamma joyda, har Norvegiyada ham bor. Norvegiya dunyoning eng birinchi davlatlaridan biri. O'sha vokzalga borsa, o'sha yerda o'tiradi ular. Xo'p, endi boshqa masalani so'ramoqchi. Men siz Norvegiyada yashadingiz, Turkiyada yashadingiz. Aynan Turkiya o'sha qahramonlarini hurmat qiladigan mamlakat. Mana jasorat medali bilan mukofotlangan bir vatandoshni Pampersga pul topa olmay zorqqani voqiyasi Norvegiyada yoki Turkiyada qanday muhokama qilingan bo'lardi? Matbuot shov-shuv bo'lardi. Turkiyada matbuot erkin. Turkiyada matbuot erkin, darrov davlat, bu yerda hukumat. Men bir necha marta ko'rganman. Bosh vazirning o'zi, prezidentning o'zi bevosita shu ishga aralashgan, yoki bo'lmasa katta bir oila yig'iladi, bir 8 kishilik oila. Shu bir kulbada o'tirar ekan. Qattiq bir yomg'ir bo'lib qolib, o'sha yiqilib, kulbasi yiqilib qoldi. Birdan o'sha yerdagi boylardan bittasi bitta kvartira olib berdi, yangi uydan kvartira olib berdi. Ya'ni bu yerda jamiyatning o'zini o'zi boshqarishi va ta'minlashi yo'lga qo'yilgan erkin jamiyat bo'lganligi uchun. Bizdagi o'sha kamchilik, o'zbeklar ham shuni qila oladi, alhamdulillah qila oladi shuni bo'lsa. Faqat shunga yo'l yo'q. Masala yo'lda ochilsa, yo'l, iqtisodiy va ijtimoiy yo'l ochilsa, xalq o'zini o'zi ham boshqaradi, ham o'zini o'zi boqadi, ham o'zini o'zi yordam beradi. Endi bu o'zbeklarni hozir men sizga boyagi fikringizni aytmoqchi edim. O'zbekistonda hozir eng kam oylik 60 dollar ekanligi aytilyapti. Ya'ni bu hech narsaga yetmasligi ham ma'lum. Bunday aytganda butun xalqning o'zi gadoy va bunday tilamchi bo'lib qoldi. Karim bilan nima demoqchi, bizda tilamchi yo'q. U ko'chadagi boyagi tilamchilarni emas, u xalqni o'ylash kerak prezident sifatida. Xalqning o'zi tilamchi bo'lib qoldiki, xalqning o'zi million farzandlari tashqariga chiqib, tilamchi ahvoliga kelib qoldi bular. Bulardan men nafrat qilaman, bulardan jirkanaman deydi. A bular jirkansa, buning siyosatining natijasida bo'ldi. Biz bularni pozitiv, konstruktiv tanqid sifatida aytyapmiz. Bu siyosatning o'zgartirilishi kerakligi haqida. Agar o'zgarmasa, xalqning qashoqligi davom etaveradi, ya'ni endi qo'ldan berganga qush to'ymaydi deydi. Shu ma'noda bu albatta, ya'ni iqtisodni ko'tarish lozim emasmi ekan, ya'ni umumiy vaziyatni. To'g'ri,
To'g'ri, ammo bu qanday bo'ladi? Yana bu erkinliklar masalasiga borib taqaladi. Ya'ni O'zbekiston, biz mana saytimizda bir maqola e'lon qildi yaqinda bu mehnat, pul va bular haqida. O'zbekistonning moddiy imkoniyatlari Turkiyaning moddiy imkoniyatlaridan katta. Men zaxiralarini aytayapman. Ammo Turkiyaning bir yillik kishi boshiga tushadigan yalpi ichki mahsuloti 10 mingdan dollardan ko'proq, O'zbekistonda bor yo'q 1500-1700 dollar. Nimaga? Chunki resurslar va mehnat kuchi va xalqning imkoniyatlarini o'rtaga chiqarish uchun erkinlik yo'q, erkinlik havosi yo'q. Masala shu yerda bo'lib qoldi. O'zbekistondagi mana bu iqtisodiy tizimni biz kapitalistik deb ayta olmaymiz, bu bozor iqtisodiyoti emas, eski sovet davlat iqtisodiyoti ham emas. O'rtadagi bir Turkiyada bu Turg'ut O'zaldan oldin o'rtada shunday bir noma'lum mavhum iqtisodiy tizim bo'lgan. Bunday paytda iqtisod cho'kadi va xalq qashshoqlashadi. Mana Karimovning eng tushunmagan narsasi o'zini iqtisodchi deb biladi. So'rasangiz, bugungi iqtisod qanday desangiz, ayta olmaydi, ammo so'zda aytilgan bozor iqtisodiyoti, demokratiya rivojlanishga ketyapti. Bularning hammasi riyokorlik, savtokarlik. Bularni ta'kidladik. Bularni o'sha amalga oshirish uchun xalqimizning o'zi harakat qilish kerak. O'sha vakillarimiz harakat qilish kerak. Targ'ibot, tashviqot. Hozir bo'lsa bir o'sha xurmosi bo'lsa ham xalq qiyinchilik kunlarida alhamdulillah men o'sha bir-biriga baham ko'rayotganiga ishonaman, chunki biz O'zbekistonning aloqamizni uzganimiz yo'q, eshitib turibmiz. Xullas, sizning savolingizning qisqa javobi, afsuski O'zbekistonning xalqi bugun umuman sa'ilun maqomiga tushib qoldi. So'rovchi o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislarida bergan qo'l olgan qo'ldan ustundir deyilgan. Ammo olgan qo'l darajasiga tushib qoldi davlatning, mana bunday deylik, xalqni izolyatsiya qilish, xalqni bo'g'ib qo'yish siyosati natijasida. Rahmat, namozxonning fikrlari edi. O'zbekistonda xayriya ehtiyojmandlarga yetib bormayapti o'zbeklarga degan mavzuni muhokama qildik. Shu ma'noda Bahrom aka, sizni ham bir yakunlovchi so'zlaringiz bo'lsa marhamat. Qanday qilib o'sha ehtiyojmandgacha yetib borishini tashkil qilsak bo'ladi o'z-o'zimiz, ya'ni. Endi Bahrom aka, mana bu masalada bir fikringizni aytsangiz, mana o'sha Rossiyadagi ehtiyojmand odamlargacha yetib borishi uchun pul mablag'larini, yordamlarni nima qilish kerak degan fikringiz bor. Tashkilotlar tuzaveramiz. Mana 6 ta tashkilot tuzdik, birontasini ro'yxatdan o'tkazmadi. Mana ministr kecha borib keldi ministrga. Rossiyaning ministri bitta bahona topadi, zapitaya qo'ymasdilar deydi. Bu xullas topadi. Biz hukumatga bo'yin egamiz. Biz avvalambor qonun, qoidaga qarab ish qilamiz. Hukumatni qosh qovog'iga qarab emas. Lekin musulmonlarni mani o'yimga 20 ta odam kelib, bugun agar iftorlik qiladigan bo'lsa, bunga qarshi qila olmaydi. Agar o'shanga qarshi qilsam, javobi bo'ladi. Harakat qilaveramiz. Tashkilot tushsak, ro'yxat olsa oladi, olmasa yana yaxshi, yana biz o'sha ishni yana usilini deydi ko'rishga qilaveramiz. Mustahkamlab ishlab ketaveramiz. Buni to'xtatib bo'lmaydi. Hech kim to'xtata olmaydi. Rahmat Bahrom aka. Bahrom Hamrayev, memorial faoli, Moskvadan rahmat sizga. Abdusami Rahmonov, sizdan eshitsak endi bir yakunlab bersangiz eshittirishimizni. Sizning fikrlaringiz. Bu o'zbek xalqimizda ba'zi bir muammolari ham shu xayriyani noto'g'ri tushunishdan bo'ladi. Masalan, bir majburiy xayriya degan narsa bor, bu to'y masalasi. 500 odamga ziyofat berish, shu narsani xalqimiz shu ixtiyoriy xayriyaga o'tkazsaydi degan umidim bor. Qancha atrofida och oilalar bor, go'sht yemagan oilalar bor. Shu to'yni dabdabali qilmasdan, shu dinimiz buyurganida bitta qo'y so'yib e'lon qilgan deganlar. Ya'ni mana shu dinimizga e'tiborni kuchaytirib, xayriya masalalarida to'g'ri yechimni topib olishimiz kerak. Ixtiyoriy bo'lsin, majburiy xayriya ehsonlar bo'lmasin. Buni birinchidan qabul bo'lishi ham qiyin. Bu qancha resurslarimizni behudaga ketishiga, isrof bo'lishiga olib keladi. Mana shu niyatda men o'zimni so'zimni yakunlamoqchi edim. Rahmat. Endi mana suhbatimizni taniqli pedagog olim Abdulla aka Abdurazzoq boshlab bergan edi. Abdulla aka, hammaning fikrlarini eshitdingiz mana. Xayriya madaniyati bizda mavjud O'zbekistonda. Faqat o'shani yanada erkinlik jamiyati lozim. O'sha erkin jamiyatdagina mana shu o'zbek xalqini saxovat peshaligi amalga oshadi degan bir mujda chiqdi, bir xulosa chiqdi eshitirishimizdan. Sizning fikrlaringiz endi Abdulla aka. Men bu fikrga to'liq qo'shilaman. Abdulla aka, endi mana sizni bilamiz, mana juda ko'p O'zbekistondagi muhtojlarga yordam bergan holatlaringizni bilamiz, mana O'sh fojiasi bo'lganda yoki mana 4 kunlik ayolga yordam berganingizni bilamiz. Shu ma'noda jasorat medali bilan mukofotlangan sirdaryolik Isporat Qoratoyevni xasta bo'lgani bois o'sha pampersga muhtoj bo'lib qolayotganiga sizni bir munosabatingiz qanday? Sizning fikringiz shu borada. O'zbekiston
Pakistan'da yani bu hazır adli halatka eylendi. Siz şimdi bütün sorunu etiyapsız. Bunlar uzun hababı kıla olganları var. Hababı kıla olmaganları ondan 100 barabar kubraktı. Maşgur maşgur gibi kub adamlar. Hatta ki Ali Sport'tan 100 milyon adamlarını ben şu kadar nasar akvar geçirgenlerini gördüm. Nasar bunu. Kanda kılsak bu şey hayriyeler yığılgen hayrları onların ihtiyacı getirip boradı yani. Nima qilish kerak shuning uchun? Buning uchun albatta juda ko'p tajriba almashish mumkin davlatlarda. Masalan, mana Norvegiyada bir inson, masalan, men hozir men pulim qolmadi deb o'sha kommunada shu yordam fondi beradigan joyga borsam, chunki boshqa borganlarni ko'rdim-da. Kelsa o'sha kuni bo'pti deydi, mana deydi, hech narsa talab qilmaydi, boshqa qilmaydi. 500 dollar shu tengi o'tdi deydi. O'sha vaqt o'zini o'tadi. Shu 1 soatga qolmasdan yordam so'rab borgan oilani, yordam so'rab borgan odamni hisob raqamiga kamida 500 dollar o'tadi. Ana mashinaqa qilib yo'lga qo'yishi mumkin-ku buni. Yo, bizda ular hammasi shu haligi ta'magir, shuni orqasida bir boylik orttirsa, shuni orqasida bir katta hech kim ololmaydigan imoratlarni olsa, buni daromad manbaga aylantirib olgan, lekin iste'molchi, so'rovchiga hali misol uchungina bor ketadi, boshqalarga namuna qilib ko'rsatish uchungina o'zini targ'ib qilib haligi radioda, televizorda nog'ora qoqish uchungina misol uchun qilinadi, xalos. Qolgani esa umariladi. Hattoki chet eldan xayriyaga kelgan dori darmonlarni yashirincha sotib pullab yurganlarni juda ko'pini ko'rdim-da. Bu sotib o'zicha nima qilmaydi, butun tashkilotlar aralashadi bunga. Tepasida boy-boy tashkilotlar turib shuni tashkillashtirishadiki, nafaqaga keldi, odamlarga tekin tarqatishga kelgan dori darmon talon-taroj qilinib, orqasidan boshqa shu yana dorixonalarga o'tkazib, arzon narxda bu yerda qimmatga sotdirilganda ko'pini men o'zim guvohi bo'ldim. Buning uchun jamiyat aynadi. Jamiyat, chunki jamiyatning boshida shunday aynagan odam o'tirgani uchun butun jamiyat aynadi deb o'ylayman. Buni pokizalash uchun, buni tiniqlashtirish uchun ancha vaqtlar kerak bo'ladiganga o'xshaydi nazarimda. Rahmat. Xayriya ehtiyojmandlarning ehtiyojiga yetib bormayapti degan mavzuni muhokama qildik. Bu mavzuga jasorat medali bilan mukofotlangan sirdaryolik Ismoil Qoratoyevning xasta bo'lgani bois dori-darmonga muhtoj qolayotgani sabab bo'ldi. Tinglovchilar nomidan eshittirish qatnashchilariga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Eshittirishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar olib bordi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi siyosat borasida qit'alar aro muloqot. Ozodlikning qurultoy eshitirishida. Bugungi kun oldimizga qo'ygan savollarning siyosiy javobini siz bilan birga qurultoyda qidiramiz.